Bu endi gap emasda. Biz hozir qanaqa qayg'uda o'tiribmiz. Men qarab, bolangni menda narsa, bir ikkita narsalari bor deydi. Men material yig'ib qo'yganman, man ommaga chiqaraveraman deydi. Uni haqqi yo'q bunaqa qilishga. Men yiqqan tog'da meni. Unga kim uni yig'sin deb aytdi. Meni qizimga yomonlik qilgan joyi yo'q-ku. Men явно bu yerda bor-ku, ana u xonadagi videoda ko'rsangiz, xonada haqiqatan qotillik bo'lgani bilinib turibdi. Nechta isbot turibdi yerda ko'rsangiz. Oddiy inson ham topa olyapti u narsani. Bu yerga kirib olib, qo'liga anaqa paqalatib bir pistoletni olib olib, o'zicha tergov qilyapti. U tergovchi emas-ku. Unga kim vakolat berdi ayting? Kim o'zi u vakolat berganda kirib tergovchilik qiladi? Buning uchun u отдельно javob beradi. Men qizimni haqida gapirgan har bitta gapi uchun javob. Men uni shu kungacha yomon gapirib kelmadim. Rahmat, meni bolamni olib kelishga dokumentlarni yordam, lekin uni elchixonadan o'zim ham qila olardim yugurganda. U meni xohlamadi borishimni, boshdan xohlamadi. Boshidan bosh xohlamadi. Bu yerda mana shunaqa qotillik bo'lgani uchun xohlamagan ekanda, kelsa janjal bo'lib ketadi deb xohlamagan ekan. Menga aytishyapti, kodini parol ocholmadik deyapti. Kirib qizimga yordam berish ilojisi bo'lmadimi desam, biz ocholmadik deyapti videoda. Shunday olib kirib berish, olib kirish bemalol ochib kiryapti. Keyin sizlar buni ochib kirib yurgansizlarmi desa, ha, bu ana Sirojiddin bilardi deyapti. Biz tushunmayapmiz. Вообще jumboq narsa ko'p yerda. Juda ham savollarim ko'p-da bularga, bilasizmi, juda ham ko'p. O'sha голосовойni pasaytirib eshitsangiz, meni qizimni birov bo'g'ib turgan. Qara, o'lib qoladi, o'lib qoladi bu hozir, o'lib qoladi degan. Ha, o'lib qoladi degan. U yoqdan u aytganki, o'lsa o'lsin deganda, baribir keyin bo'lsa ham o'ldirardim degan, o'sha joyda yarimta bo'lib qolgan. Keyin bo'lsa ham o'ldirardim degan. Kesilgan. Kecha biz uni o'sha joyi kesilgan ozgina. Oxirigacha yetib bormaganda bular. O'zimizda biz programmada solib, o'sha eshitdik, sekund bilan hammasi. Baribir bor ichida, o'shaning ichida ham bordi, tipirchilagan bu o'sha yerda. Больницада beryapti, больницада jon berdi. Biz umuman tushunmayapmiz hech narsani. Saqlang, to'g'rimi? Hozir kirib ko'rsak bo'ladimi? Melisa yopib, nima qilib qo'ymaganmi? Taqiqlab qo'ymagan? Yuringchi. Nechinchi etaj? 10 etaj. 10? Sher, unga urilamiz. Qaysi tomon? Bu tomon. Hozir morgdami? Ha, hozir morgda. Qayerlik? Sirdaryoda. Sirdaryo? Ha. Yoshi nechida edi? 26 yosh. Obul svetni shunday yoqsak bo'laveradimi? Erta Melisa kirishga ruxsat bergan, bermagan? Melisa kirsalaring ham hech narsaga tegmanglar deb aytdi. Deb aytdi. Mana ilishgan ekanda mana. Ramazon keldi deb. Ro'za tutarmidi? Ro'za tutadi. Ro'za ham tutadi, aroqni ham ichadi. Keyin bilmayman, aroq ichgan yo'qda, o'zi aynib qolgan. Aroq ichgan yo'qda aynib qoldi, mana nima? Tepadagi mana svetda. Bitta urishdilarmi aka? Mana u nima edi shu? Uksus. Uksus ichib yubormaganmi shu qilib? Ichmoqchi bo'ldim, ko'k tashlangan ekan. Ichmoqchi bo'ladi? Qachon ichmoqchi bo'ladi? Men o'sha bu yerga kirib ko'rgan, yechgunimcha bu yerdan uksus olyapti ekan. Qarasam uksus hidi chiqib ketadi. Ichgan. Ovqat qilgan. Hamma idish tovoqlar bor, sizlar как положено oila bo'lib yashagan ekansizlar-da. Lekin nikoh yo'q, Siz qayerdansiz? So'nggi o'sha qizniki shekilli. Yo'q. Nima sabab aka o'zini o'zi osib qo'yishiga sabab nima? Bilmadim, rashk deb o'ylayapman. Rashk deb o'ylayapsiz? Siz aka O'zbekistonda unashtirilganmisiz? Ha? Uylanmaganmisiz O'zbekistonda? Yo'q. Mani bilishim bo'yicha, ha? Farzand bormi? Yo'q, farzand yo'q. Bu polni ayolingiz kiyimlari shekilli, sizlar. Manda. Bu tomon polni nima shekilliga? Zavodlar. Zavodlar. Oho, mana olib qo'ying mana ko'chani. 5. Ha? 3 millionligini bilardim, 5 million deb keyin oxirgi mahal o'zi aytgan, 5 million qo'yganmiz. 5 million. 3 million deb bilardim. Kommentariyaga. Kimga yaxshilik qildim 10 yil ichida? Yozinglar. Insoflaring bo'lsa yozinglar, ey. Insoflaring bo'lsa yozinglar. Kimga yaxshilik qildim? Kimi pulini yedim? Yozinglar. Ey insonlar, yozinglar. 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 Xalq bilsin kimi kimligini. Kasal bo'lib qolasiz, Avazbek. Kasal bo'lib qolasiz. Uning ichidan jon uka, bir bitta yutum iching, ichmang. Qolganini ichmang, bir yutum yuting. Bitta zo'r gap ham bor, uni ayta olmayman-da. Bo'lsin. O'shanda gaplashamiz. Bo'lsin o'sha gap, oz qoldi, oz qoldi. Shu achangnikiga tiqib men video qo'yaman, oz qoldi. Achangnikiga shuni qilib tiqib, uni achasinikiga tiqivardim men uni. Endi yo'q, maza qilib yashaymiz, maza qilib nafas olamiz endi deb turib, men video qo'yaman, ko'rasan. Cho'tingni qisna qo'y. Erkak bo'lma, yo'l haromi. Erkak, erkak endi lobma-lob gaplashadi. Bir marta umrida lobma-lob gaplashib, opa, Qattiq ekan. Kechirim so'rab ketgan. Kanalimda bor, qo'yib qo'yayman, olib chiqib topib. O'shani qo'yib qo'ygan, keyin qayerda u, Koreyadami? Hali xotinlarim aytgan gapini olib chiqyaptim, na qilib. Olib chiq, qo'y. Hammasi chiqsin. Birovdan qo'rqadigan joyim yo'q. Isqirt ayollarda ular. Bunaqa qilib bolasini, otasini gapirib chiqib, bu yomon narsa. Ya aybim de. Ko'chadagi muomalam aka, boshqa ota-onasiga bordim. "Ey, qizing karisga tekkan" desam, "Voy, meni qizim fiktivniy brak qilib tekkan. Nima deyapsiz?" deb turib meni yengishdi. Gapiring. Urug'i eshitsa. Ey, o'sha namanganlik meni xotinim bo'lgan. Eshit. Urug'ing bormi o'zi? Bir zotingda erkak bormi eshitsin. Gapiring, qizini eshitib olsin. Gapiring. Umuman aloqasi yo'q joyga xotin Misol chiqib uchun endi yomonlagan. bu narsalarning hammasini